Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hamvatan aziz, do'ston aziz, imroz moddar rayoni vaqt qarordorim jamoati bissolagi dehay peshqadamda danajo tomosha kunet. Taqriban 1 moh pesh amin territoriyala navor giftardim, ya'ni ki inja garm xonay furushi meshavat. Xo'p, danajo 80 sotir meshavat, hozir video rastarosi mana shu to'g'ri tomosha kunet. Ruparoy bozori bag'ara meshavat do'ston aziz. Darin para pesh az navordan nishon dadam, yak operatorlar nishon etem. İmparo nishon dadamda imparo uje furuqta shud. Akun imparamondagi qarib 80 sotir do'ston aziz, kasoni ki xo'yishman boshad. Obshi hammasha girad, kasoni ki kamtar xaridor boshad, az 10 sotir bolotar furuqta meshavat. Hozir video rastarosi mana shu to'g'ri tomosha kunet, hozir bu narxosha gap zada menen. Boz yak bor diga manzila mefahmonem, rayoni vaqt, jamoati bissolagi dehay pesh qadam meshavat, ruparoy bozori bag'ara meshavat do'ston aziz. Xo'p do'ston aziz, akun yak qismash furuqta shudagi imparash boshad 80 sotir meshavat. Inja garmxona furushi mol-mulki shaxsi meshavat. Kasoni ki garmxora marhamat xaridori kardani boshad, hamin chizi chorash qati, ham betonosh qati furuqta meshavat. Kasoni ki nadonista boshad, inja yak taqriban 4 sol 5 sol pesh hamin sohibash ana pomidor, balgari dehqoni kardagan, hozir ana ina furuqta ustidan kasoni ki darkor boshad marhamat. Do'ston aziz, yak sotiqa 6000 so'mni meshavat, inshaalloh bu muomila dora arzontar meshavat. 80 sotiqa 10 sotiqi furuqta meshavat. Darin par tomosha kuning na xo'jagi az zindaka desa odam az svet bemalol masala ob has. Pesh az navorda tomosha qilada boshlan yak 500 metr past daryo has, az daryo shlang munda ova kashet meshavat. Territoriya bilan do'ston aziz, hamin betonosh qati obshi furuqta meshavat. Marhamat kasoni ki xo'yishman boshad, bemalol xaridor kunet meshavat. Hamin videolar barodaro padilisa kunet rayoni vaqsho dehay ana jamoati bissolagi dehay peshqadam ruparoy bozori bag'ara boshad do'ston aziz, kasoni ki hamin territoriya zinda kardesa boshad, hamin videolar padilisa kadamunet dar hamin jo garmxona furushi meshavat do'ston aziz. Xulas hamin betonosh qati bemalol shuma xaridor kunet meshavat, az 10 sotiq bo'lib furuqta meshavat. Tomosha kuning butunoy hamin sayuz nimondagi shuma bemalol dar injo garmxona kunet meshavat, yagon ferma, yagon petitsiyani fabrika chixel chizi darkor boshad qardan bemalol xo'shman boshad. Marhamat do'ston aziz, hamin videora sroshni padilisa kunet do'ston aziz, tayyorda hamin misol ferma kadani boshad bolashata mahkam kunet betonosh stoykosh hammash hast. Kasoni ki xaridani boshad marhamat obshi xarid 80 sotiqa naboshad, az 10 sotiq baland furuqta meshavat. Az birodarlar, biz rayon vaqtda biz kimda kimga yer kerak bo'lsa, misol firma qiladimi, tovuq firma qiladimi, nima qilsa dehqonchilik qiladimi, mana shu yerda. Xo'p, jamoati bissolagi az birodarlar, to'ppa to'g'ri shu bag'ara bozorda to'g'risiz az birodarlar, shu yerda kimda kim yashadigan bo'lsa, shu videoni padelisa qilinglar marhamat. Shu yerda yerlar sotiladi, ya'ni 80 sotiq. Kimda kim obshi olmoqchi bo'lsa, marhamat 80 sotiqda olsin, bo'lmasam 10 sotiqdan tepasi sotiladi. Har bir sotiqimiz do'stlar, bir sotiqimiz 6000 so'm bo'ladi. Xudo xolasa narxlari arzonroq qilib beriladi. Kimda kim bemalol xarid qilsa bo'ladi. U tomonda 3 yil, 4 yil oldin adashmasam, dehqonchilik qilishgan ekan yerlarda, hozir bor ko'rsatamiz oldiroq o'tib. Bu tomon Stiyashka bu yoq firma bo'lgan. Bu tomonda pomidor, balgari, shunaqa dehqonchiliklarni qilgan. Xo'p, bu syomkamizdan oldingi bir marta chiqarganimiz taqriban bir oylar oldin. Bu tomonda bir qismi sotildi, ikkinchi qismi qolgan aziz do'stlar, kimda kim olmoqchi bo'lsa marhamat. Yana do'ston aziz, tomosha qiling, darinjo dehqoni kardagan, yana juya giftagan, bemalol hamija pomidor bodining ko'ridagan zindagi shu pesh burdagi. Yana juyaga o'shanam istodas. Xulas, kasoniki dar hamija bo'shat, bemalol omada binet xudaton batishim jiton. Imparo juya qismash furuqta shudagi. Imparo interiyori. İmpara yine katı hemen beton mitonuş katı hamaş furukta meşavada dostan aziz beyim ala şuma harit kunet meşavad. Yine peş az peştan şom etim tam şu kinin bitonuş çıkır müstakil hem bitonuş sayız niyası dostan aziz tayyor firma istodası da hankili. Bana az brodarlar bitonlarda karayla sayız ni bitonlar sayız lahta kurulgan. Xulas bu shaxsiy yer, ya'ni ki shaxsiy teplitsa bo'ladi. Bemalol sizlar xarid qilishingiz mumkin. Ekranda raqamlar bor, shunga murojaat qilsangiz bemalol gaplashib, suhbat qilsangiz bo'ladi. Salomat bo'ling aziz birodarlar. Videoni padelisa qilinglar. Xo'p, do'stlar aziz, in zamin shurnes. Inja dehqoni shudagi, in para hamin hamash xona.
زندگی میکند آدمو هست به مولا زندگی رسه این پره اینا باشد وجه چرگو هستن مقصد یکون گو گوشپان داشته باشین کوخ برده به این مولا شکرمشه سر کرده آوردن میگیری اینا 200 متر پس 100 متر پس همین کوه هست هم خیلی دوستان عزیز زمین شور نیست همخیلی دوستان عزیز کسانی که زمین در کار باشد همین ویدیو را روشنی پدلی سکونید گرمخانه فروشی مال ملکی شخصی می شود جای خواهید دهقانی خواهید یکان فرما یا که نباشد با یکان ملک فرما میکنید همخیلی دوستان عزیز حاضر بسیار جاده همخیلی فرمانا گرفته همخیلیش بیاگوموز کردستن با دیگه چیز کرده خلاص زندگیشون را پیش بردستن این هم خیلی، این هم پشتی همین زدنی هم می شود، یعنی که گرم خونه این پره این هم تیروتر زبورو هست هم خیلی، خلاص 80 سوتیق شما به این ملال خرداری کنید می شود خلاص دوتون عزیز، مرحمت ویدیو را سروشنی برادر را روان کنید نویه وخش تیروتر جماعت 20 سالگی رو برای بزرگ مغاره می شود هم خیلی دوستان عزیز قطعی همین بیتونوش فکراتون در کامنت را نویسید کسانی که در همجا یک قسمش خریدار کرده باشد مرحمت فکراتون در کامنت را نویسید بیمولا خرید کنید می شود رقم ها در روی اکران هست بیمولا زنگ زده مراجعه کردن گیرید